assalomu alaykum pazanda uz kanalimizga xush kelibsiz bugun yana bir yangicha uslubda medoviy, ya'ni asalli tort tayyorlaymiz Juda ham mayin asalli tortlardan bo'ladi demak korj uchun qozonchaga 100 ml, ya'ni yarim stakan asal solamiz gazga qo'yamiz asal qaynab chiqadi bir choy qoshiq sodani ozroq uxsus yoki limon suvi bilan o'ldirib olib asalga qo'shamiz tinmasdan aralashtirib turamiz asal ko'pirib qizig'ish rangi kiradi mana asalni qizartirib oldik endi ikki yuz o'ttiz gramm margarin yoki saryog' solamiz yana aralashtirib turib margarinlarni yaxshilab eritib olishimiz kerak mana margarini eridi endi qozonchani gazdan olamiz va ushbu massa biroz sovigunicha chetroqqa qo'yib turamiz oltita tuxumni oqini sarig'idan ehtiyotkorlik bilan ajratib oldik va tuxum oqini холоdильникka qo'yib turamiz tuxum sarig'iga esa olti osh qoshiq shakar solamiz yaxshilab aralashtirib olamiz endi biroz sovigan asalli massani tuxum sarig'iga qo'shamiz asalli massa qaynoq bo'lmasin tuxum sarig'i pishib qolishi mumkin yaxshilab aralashtirib oldik endi alohida idishga 2,5 stakan un solamiz stakanimni o'lchovi 250 ml ellik katta stakan unni ustiga tayyorlab olgan asal tuxumli aralashmani quyamiz va yumshoqqina xamir qoramiz avval qoshiqda aralashtirib olamiz Juda ham yopishqoq massa bo'ladi endi bunga olib qo'ygan yarim stakan unimiz bor edi o'sha unni yana yarmini solamiz va boshqa un solmaymiz jami bizda 3 stakandan sal kamroq ya'ni sal kam 400 gramm un ketadi mana biroz yopishqoq juda ham yumshoq xamir bo'lishi kerak endi xamirni teng 6 ta bo'lakka bo'lib zuvalachalar tayyorlab olamiz xamirni ustini yopib xolodilnikka yoki chetroqqa qo'yib turamiz xolodilnikda turgan tuxum oqini olib bir chimdim tuz solamiz va mikserda oppoq qattiq ko'pik bo'lgunicha ko'pirtirib olamiz ya'ni beze tayyorlab olishimiz kerak tuxum oqi ko'pirganidan so'ng yuz ellik gramm shakarni ozginadan qo'shib yana mikserda yaxshilab aralashtiramiz qattiq beze holiga keladi mana idishdan tushmaydigan darajada ko'pirtirdik endi bunga biroz maydaroq qilib olingan yong'oq solamiz tabga ko'ra bo'lmasa solishinglar shart emas ehtiyotkorlik bilan aralashtirib olamiz va хоlodilьникka qo'yib turamiz endi esa tezlik bilan kojlarni pergament qog'oz ustiga qo'yib yuqqa qilib to'rtburchak shaklda yoyib olamiz men birdaniga ikkitadan korj pishiraman vilkada korjlarni u yer bu yerga biroz urib teshib qo'yamiz va tayyorlab olgan bezenni solib yoyib chiqamiz bezeni korjni hamma joyini yopadigan qilib yoymasligimiz kerak pishish jarayonida beze biroz ishadi mana hamma joyga yoymadik bir gradusda 10-12 minutdan korjlarni pishirib olamiz bizda 6 ta korj bor edi 5 ta korjga bezek surtib pishiramiz bittasiga esa beze surtmasdan pishiramiz mana korjimiz pishib chiqdi endi buni issiqligida chetlarini tekislab kes, kesib kesib olishimiz kerak chetlarini mayda kroshka tayyorlab tortni ustiga surtish uchun olib qo'yamiz endi esa krem tayyorlaymiz 200 g yumshoq xona haroratida turgan saryog'ni mikserda oppoq bo'lgunicha 3-4 minut ko'pirtiramiz va ozginadan xona haroratida turgan sugushonka, ya'ni quyultirilgan sut qo'shib yana mikserda yaxshilab ko'pirtirib olamiz menda jami yarim banka sugushonka ketdi mana kremimiz tayyor xohlasanglar boshqa smetanali yoki qaymoqli krem tayyorlashinglar ham mumkin korjlarimizni ham bir xil qilib kesib oldik bitta korjga esa beze surtmasdan pishirganmiz va aynan o'sha beze surtilmagan korjimizni kremlashni boshlaymiz korjlarimiz ayniqsa beze surtilganlari yumshoq va mayinroq bo'lib pishadi endi aynan beze surtilgan tomonini pastga qilib kojni tepasiga krem surtamiz judayam ko'p krem surtmadim aytib o'tganimdek boshqa kremdan foydalanishinglar ham mumkin eslatib o'taman korjlarimni razmeri 22 ikki santimetrga o'n to'qqiz santimetrdan ya'ni kichkinaroq to'rt bo'ladi hamma korjlarni bezesini pastga qilib krem surtib olamiz chetlaridan ortgan kojni esa maydalab kroshka tayyorlab olamiz va bu kroshka bilan tortni yonlariga va ustiga hamma joyga birdek qilib sepib surtib chiqamiz bezatish har kimning o'zini fantaziyasiga xohishiga bog'liq men oddiy qog'ozdan e, tortni ustiga lentalar qo'yib ustidan shakar upasi sepib chiqdim tortni холодильникka qo'ymaymiz sababi saryog'li kremdan foydalanganimiz uchun xolodilnikka qo'ysak saryog'lari qotib kojlarni uncha yumshatib berolmaydi shuning uchun ustini yopib xonada 5-6 soat kamida qoldiramiz mana tortimiz tayyor bo'ldi endi ustini yopib xonada kamida olti soat yoki bir kechaga qoldiramiz to'g'risini aytsam tortni o'zim kesishga ulgurmadim shuning uchun kesgan joylarimni tasvirga tushira olmadim. tort qanchalik uzoq tursa kremi kojlarga o'tib shunchalik yumshoq to'rt bo'ladi tayyorlab ko'ringlar yoqimli ishtaha keyingi videolargacha salomat bo'linglar